34 yoshli farg'onalik Bobomurod Oxinjonovning shu paytga qadar o'tgan hayoti mashaqqatlarga to'la bo'ldi. U 7 oylik chaqaloqlik vaqtida otasi vafot etib, 3 nafar farzand yolg'iz onaning qo'lida qolishdi. 2014-yilda Bobomurodga jigar sirrozi tashxisi qo'yildi. Bu kasallik uning hayotiga cheksiz talofat yetkazdi. Salomatligidan, oilasidan ayirdi. 7 yil shu dard bilan kurashib yashagan bemorga jigar ko'chirish muolajasi foyda berishi aytilgan. Oila hozir yashab turgan uylarining yarmini sotib Hindistonga jo'nab ketishgan. Ayni paytda bemor, unga donorlik qilayotgan opasi va onasi xorijda bo'lib turishibdi. Ularning operatsiyadan keyingi tiklanishlari va vatanga qaytishlari uchun mablag' yo'qligi tashvishlantirmoqda. Uyimizni yarmini sotdi, davolatdi, harakat qildik, oxiri yana shu og'ir holatga tushib, biz mana chet el Hindiston bolnitsasida davolanib, operatsiyadan chiqdik. Uyni sotganimiz bilan davolanib, pullarimiz tugab ketgan edi. Jigarga qo'shimcha yana oshqozonda muammolar chiqib, operatsiyani og'ir jarayonda o'tdi. Endi bariga mablag'imiz yetmayapti. Shunda qiynalib ketdim. Ahvolim esa og'ir. Ikki uch tadbir sarf bo'ldi. Mana bu tadbir. Hindistondan yetkazilgan bolalar sizlarga hozir davolanyapsiz.